Choptiradi omad degan otimizni. Yoshiradi, to'g'irlaydi xatomizni, bizdan-da zo'r qadrlaydi otamizni. Ammalarni yaxshi ko'ring, ammalarni. Jondan aziz ammajonlarimizni shukronalik kunlarida kutilmagan qo'ng'iroqlar orqali xursand qiluvchi Dil tilaklari Telegram loyihasi yana xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum. Bugun ham o'zining 37 yoshini nishonlayotgan Nigoraxon opajonimizga barcha yaqinlari nomidan jiyanlari Shodiyonaxon tomonidan kelgan tabrikni yetkazamiz. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kim bu? Nigoraxon opajonimiz bilan bog'landikmi? Aha. Salomatmisiz? Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, taniganingiz sog' bo'lsin. Rahmat kattakon. Biz Dil tilaklari Telegram loyihasidanmiz. Siz bilan g'oyibona suhbat uchun biroz vaqtingizni olamiz, maylimi? Mayli, rahmat. Bugungi tavallud ayyomingiz munosabati bilan sizga o'zining samimiy, mehr-muhabbatga to'la dil izhorlari va chiroyli she'rlar yo'llagan yaqin insoningiz. Nima deb o'ylaysiz, bu kutilmagan sovg'a egasi qaysi bir yaqin insoningiz bo'lishi mumkin? Jennayam bo'lishi mumkin. Yana bir taxmin qilib Akamni ko'ringchi. bolalari. Keling, sizga ularning dil izhorlarini o'qib eshittiraman, aynan qaysi birliklarini mana shunda bilib olasiz. Aha. Assalomu alaykum, qalbi mehrga lim molim. Biz jiyanlariga o'z onasidek mehr beradigan jonim ammajonim. Tavallud ayyomingiz 37 yoshingiz muborak bo'lsin. Ammajonim, siz farzandlaringizdek bizni juda-juda yaxshi ko'rasiz. Bor mehringizni berasiz. Qo'lingizdan kelgan barcha yordamni ayamaysiz. Bizni bizdan-da ko'p o'ylaydigan g'amxo'r ammamsiz. Boringizga shukr. Dilingizda neki ezgu niyatlaringiz bo'lsa, barchasi amalga oshsin. Pochcham bilan birgalikda uzoq yillar baxtli, saodatli yashashlik, farzandlaringiz baxtu kamolini, huzur halovatlarini ko'rib yurishlik sizga nasib qilsin. Ilohim nevara, evara, chevarlar ardog'ida sevimli buvijon bo'lib yurish sizga nasib qilsin. Xonadoningizda faqat to'y-u tomoshalar bo'lsin. Ana shunday yaxshi kunlarda, to'y-u tomoshalarda biz yaqinlaringiz yoningizda, jiyanlaringiz xizmatingizda bo'laylik. Sizni juda-juda yaxshi ko'raman. Uzoq va mazmunli umringizda ikki dunyo saodatini tilayman deya o'zingiz sezib turganingizdek jiyaningiz Shodiyonaxon bugun sizni akalaringiz Nodirbek, Elyorbek akalar, opalaringiz Nargizaxon opa, jiyanlaringiz Ruxshona, Nosirbek, Dilbeklar, kelinoylaringiz Fotima, Shoira opalar nomidan tavallud ayyomingiz bilan tabriklaganlar. Jiyaningiz sizga atab chiroyli she'rlar ham yo'llabdilar. Mana shu she'rni ham o'qib eshittiraman. So'zlari dilga malham, dunyoda eng xushzabon. Mening ikkinchi onam ammajonim, ammajon. Erkalatgan har zamon, qo'limga tutqazib non, mehri daryo, sho'x zabon, ammajonim, ammajon. So'zlari boldan shirin, yuragimga qadrdon, tug'yonlari yashirin, ammajonim, ammajon. Sizni yaxshi ko'raman toki turguncha jahon, tez-tez yo'qlab turaman, ammajonim, ammajon. Hayotimga baxt to'lar, siz yo'qlagan o'shal on, sizga o'xshagim kelar, ammajonim, ammajon. Ana shunday chiroyli she'rlar va samimiy tilaklar bugun aynan siz uchun atalgan. Jiyanim Shodiyonadan rahmat, tanijoni sog' bo'lsin. Yaxshi umr yo'ldosh uchrasin. Baxtli, saodatli bo'lsin, ota-onasi orzu qilgan qiz bo'lib yetishsin. Baxtimizga sog' bo'lsin, rahmat. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Safarda yurgan akamni ham tanijoni sog' bo'lsin. Ilohim, har doim ana shunday ardoqda, e'zozda bo'lib yurishlik sizga nasib qilsin. Umringiz uzoq, tanu joningiz sog' bo'lib, farzandlaringiz baxtiga, jiyanlaringiz baxtiga uzoq umr ko'rib, baxtlarga ko'milib yashang. Ilohim, yuzga kirganingizda ham barcha yaqinlaringiz, jigarlaringiz, jiyanlaringiz yoningizda bo'lsin. Rahmat sizlarga ham. Tavallud ayyomingiz yana bir bor qutlug' bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, xo'p, sog' bo'linglar sizlar ham. Keldik yaqinlar bugun. Tavallud kuningiz muborak, aytib tilaklar bugun. Tavallud kuningiz muborak, yaxshiliklar nasib qilsin siz uchun. Alloh uzoq umr bersin siz uchun. Baxtimizga omon bo'ling biz uchun. Tavallud kuningiz muborak, baxtimizga omon bo'ling biz uchun. Tavallud kuningiz muborak, muborak, muborak. Tavallud kuningiz muborak, muborak, muborak. Tavallud kuningiz muborak. Bu kun didorga bir bahona, sof ko'ngillarga to'ldi bu koshona. Shukrona kun bugun bo'lsin shohona. Tavallud kuningiz muborak, shukrona kun bugun bo'lsin shohona.